Assalomu alaykum, qadrli Chorva Mix obunachilari, YouTube buqa albatta chorva ishqibozlari, mana bunaqangi oq ayiqlar ishqibozlari. Qadrli obunachilar, videoga like tugma bo'lib tashlaysizlar. Xudo xohlasa bugun bomba videolarimiz chiqadi sizlar uchun. Hafta kunlarimiz bugun 2-iyun, haftani bugun seshanba kuni 2026-yil. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqoy mahallasida o'sha Muhammadjonni fermasiga xudo xohlasa 100 boshga yaqin buqalar nomer kelgan. Mana oq ayiqlar birinchi partiya, 3 partiya bugun buqalar bor akalar. Katta videosi nari beri yarim soatda chiqadi. Hozir bularni narx-navolari, hamma narsasi hisob kitoblari qilinib, xudo xohlasa sizlarga katta videosida hamma ma'lumotlar berib chiqariladi xudo xohlasa. Zo'rlaridan kelgan, dastavka O'zbekiston bo'ylab bor, bitta olsangiz ham qilib beriladi. Katta videosi yarim soatda narx-navosi bilan chiqadi. Like bosib kuzatib turinglar.